Lampochka, xudo xohlasa, mana lampochkalarni o'rab chiqarib olyapmiz. Mana. Assalomu alaykum. Mana Nukusga jo'natyapmiz. Mana 1 2 qilib qo'yganman, yonishini ko'rsatib berish uchun. Mana. Xudo xohlasa, mana ishlashi zo'r. Bittasi ketyapti. Mana bu birinchisi. Mana ikkinchisi ham ishladi. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. O'sha narsani haligini ishlatib beryapman. Mana 91 91 qo'ldan kelgancha Nukusga yozdik. Mana ishlashini ko'rib olasiz hozir. Mana ko'ryapsizmi, yondi mana. Mana yondi, ishlab turibdi. Mana bu ham 91 91 qilib yozdim qo'ldan kelgancha. Bu ham Nukusga. Mana yerda volti bo'ladi o'zi, mana 220 ga ulanadigan joyi bo'ladi. Shunday buni ham ulasak. Mana bu ham ishladi mana. Bo'ldi, aka. Xohlasa, mana lampochkalarni o'rab chiqarib olyapmiz. Mana. O'zbekistonda aytgan joylarga jo'natib beraman.